Xitoydan chiqqan noma'lum virusdan kasallanganlar soni 400 kishidan ortdi. 9 kishi halok bo'ldi. Bu virusga qarshi dori o'ylab topilmadi. Virus odamdan odamga o'tadi. Bugun boks bo'yicha olimpiadaga saralash turniri bekor qilindi. O'zbekiston terma jamoasi Xitoydan ortga qaytadi. Xavfsizlik choralari kuchaytirilmoqda. Ushbu video Xitoyning Uxan shahrida kasal topilgan yangi turar joy kompleksida dezinfeksiya ishlari olib borilmoqda. Xitoyning Uxan shahrida bo'lib o'tishi lozim bo'lgan yozgi olimpiadaga saralash musobaqasi bekor qilindi. Bu haqda tashkiliy qo'mita manbasiga tayangan holda Go Sport internet nashri xabar bermoqda. Xitoyda yangi koronavirus keltirib chiqargan pnevmoniya sababli biz sizning xavfsizligingiz va salomatligingizni o'ylab ushbu musobaqani bekor qilishga qaror qildik, deyiladi xabarda. Ma'lumki, o'tgan yilning 31-dekabr kuni Xitoy hukumati Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga mamlakatning Uxan shahrida noma'lum pnevmoniya epidemiyasi yuzaga kelgani haqida xabar qilingan edi. Kasallikning birinchi holatini dengiz mahsulotlari sotiladigan bozor bilan bog'lashmoqda. Joriy yilning 7-yanvar kuni xitoylik mutaxassislar kasallik qo'zg'atuvchisi koronavirus ekanini aniqlashdi. 20-yanvar holatiga ko'ra, yangi turdagi koronavirus yuqtirib olib, pnevmoniyaga uchrab halok bo'lgan bemorlar soni 6 nafarga yetganini ma'lum qildi. Uxan viloyat hokimi markaziy televiziyaga bergan intervyusida Uxanda yangi virusdan zaharlanish bo'yicha 258 holat qayd etganini bildirdi. Shifoxonalarda 227 nafar bemor davolanmoqda. Ularning 51 nafari og'ir, 12 nafari o'ta og'ir ahvolda. Afsuski, kasallik Xitoy chegarasidan chiqib boshqa davlatlar hududlariga ham tarqalmoqda. 20-yanvar kuni Janubiy Koreyada koronavirus bilan og'rigan birinchi holat aniqlandi. Bemor Xitoy fuqarosi bo'lib chiqdi. Shuningdek, kasallanish holatlari Tailand va Yaponiyada ham ro'yxatga olindi. Bundan tashqari, Xitoy hukumati pnevmoniyaning yangi turi odamdan odamga yuqishini tasdiqladi. Avval bu kasallik ushbu usulda yuqmasligi ta'kidlangandi. Ushbu faktning dalili sifatida esa kasallikning yangi turi koronavirus bilan kasallanganlardan kamida 14 nafari tibbiyot xodimlariga yuqqani keltirilmoqda. Xitoy Kommunistik partiyasi Markaziy qo'mitasining siyosiy huquqiy komissiyasi 21 yanvar seshanba kuni amaldorlarni Xitoyda koronavirus tarqalishi haqida ma'lumotni yashirish xavfi haqida ogohlantirdi. Yangi virus tarqalishi haqidagi ma'lumotni o'z manfaati yo'lida qasddan yashirgan yoki bu haqda o'z vaqtida xabar bermagan shaxslar bir umrga sharmanda bo'ladi. O'z siyosiy mavqeini fuqarolar manfaatidan ustun qo'ygan har qanday kishi partiya va xalq oldida eng katta jinoyatchi hisoblanadi, deyiladi komissiyaning rasmiy sahifasida e'lon qilingan bayonotda. Komissiya jamiyatda koronavirusning tarqalishi haqida vahima paydo bo'lishining oldini olish maqsadida ochiq ma'lumot berishga chaqirdi. Odamlar vakuumda yashamaydi. Agar biz kasallik haqidagi haqiqatni yashirsak, mishmishlar paydo bo'lishiga sharoit yaratib beramiz xolos, deb ta'kidlagan bayonotda. Koreya Xalq Demokratik Respublikasi Xitoyda tarqalgan koronavirusning yangi turi sababli xorijiy sayyohlarning mamlakatga kirishi vaqtincha taqiqlandi. Mamlakatga keladigan sayyohlarning asosiy qismini xitoyliklar tashkil qiladi. Bu haqda Kommersant xabar berdi. Qayd etilishicha, Koreya Xalq Demokratik Respublikasi koronavirusning tarqalishi nazorat ostida ekanligi haqida xulosaga kelmaguncha barcha xorijiy sayyohlar uchun mamlakatga kirishni to'xtatdi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti 22 yanvar, chorshanba kuni Xitoyda yangi koronavirus tarqalishi sababli favqulodda qo'mitaning shoshilinch yig'ilishini chaqirdi. Kasallik Xitoyda tarqalgan, ammo undan zaharlanish holatlari Janubiy Koreya, Yaponiya va Tailandda ham qayd etilgan. Ayni vaqtda O'zbekiston Xitoyda tarqalgan mazkur virus sababli chegaradagi sanitar nazoratini kuchaytirdi.